Ikkinchi xotinlarni vijdoni yaxshigina qiynaladi. Men uning vaqtinchalik o'yinchog'iman. Ayolidan ajrashib, oilasi buziladi и manga keladi va biz birga oila bo'lib yashaymiz. Birovning buzilgan uyi, buzilgan ini ustida siz o'zingizni uyingizni, iningizni qurolmaysiz. Bo'lmaydi bunaqa. U yerda siz baxtli bo'lolmaysiz. Baxtli bo'lgan taqdiringizda ham bir muddat bo'ladi. Ana undan keyin albatta sinovlar boshlanadi, chunki vijdon degan tushuncha bor va vijdon har birimizni ichimizda bor. Ana o'sha vijdon, ming uni yo'q desak, ming uni men vijdonim qiynalmayapti desak ham, aslida judayam qiynaladi. Mana shu ikkinchi xotinlarni vijdoni yaxshigina qiynaladi. Bilasizmi nima uchun? Avvalambor, o'ziga rahmi keladi. Bilib turibdiki, bu erkak hech qachon ayolidan bunga kelmaydi, hech qachon bu erkakka u ayoliday bir xil da'vogarlik qilolmaydi. Biladi buni, chunki u ayol uniki, uni privilegiyasi katta bo'ldi. И shu faktni oxir oqibat biladiki, men uning vaqtinchalik o'yinchog'iman. Qachon joniga tegsa, o'shanda tashlab yuboradi osongina, xuddi qanaqa nikohga olgan bo'lsa, xuddi shunaqa uch taloq deydi и дальше ketadi. И ayol hech narsa buni qilolmaydi, hech narsa qilolmaydi, dod solsa ham, boshqa qilsa ham.